Parvardigoru olam Baqara surasining 26 oyatida quyidagicha marhamat qiladi. Inna Alloha la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. Fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu al-haqqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathala yudillu bihi katiran wa yahdi bihi katiran wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. Alloh taolo chivin va boshqa katta kichik jonzotlarni takror misol qilib keltirishdan tortinmaydi. Mu'minlar buni butun olamni yaratgan zotdan ekanligiga aslo shubha qilmaydilar. Kofirlar esa Alloh bu bilan nima demoqchi o'zi deydi. Ana shunaqa misol bois birovlarni to'g'ri yo'lga boshlab, birovlarni adashtiradi. Alloh faqat fosiqlarni adashtiradi deb Alloh taolo marhamati ilohiy qiladi. Bu oyati karimani mufassirlarimiz avvalo sababi nuzuliga to'xtalib o'tadilar. Sababi nuzul degani oyatni yoki butun bir surani nozil bo'lishligiga, tushishligiga sabab bo'lgan voqea, hodisa, savol shunga o'xshash narsalarga aytiladi. Ya'ni oyatning nozil bo'lish, tushish sababi, tushish voqeasi. Yahudiylar, nasroniylar, Makka mushriklari, ya'ni islomga zid bo'lgan odamlar o'zaro gaplashib qoladilar. Nima uchun? Muhammadning Robbisi Muhammadga chivin, pashsha, o'rgimchakka o'xshagan narsalarni zarbul masal qilib muqaddas kitobiga keltiryapti. Ya'ni u bu bilan nima istamoqchi degan savolni qiladilar. Chivinni, pashshani, o'rgimchakni va shunga o'xshagan narsalarni ular past, haqir sanardilar. Bu muqaddas kitob bo'lsa, bu ulug' kitob bo'lsa, qanday bu mayda-chuyda hasharotlarni zikri bu yerga keladi deb o'zlarini aqllari bilan e'tiroz bildiradilar. Innal ladzina yad'una min dunihi ilahan lan yakhluqu dhubaban wa law ijtama'u lahu deb Alloh marhamat qiladi. Alloh taolodan boshqani rob qilib, iloh qilib olganlar hammalari yig'ilishsa ham bitta chivinni yarata olishmaydi deb Alloh marhamat qilganda chivin ham narsa bo'libdimi degan fikrlarni ular oldin suradilar. Lekin o'zlari chivinni yarata olmasdilar. Alloh taolo kalomi sharifda, Qur'oni azimushanda nima keltirgan bo'lsa haq keltirdi. Nimani misol keltirgan bo'lsa Alloh taolo hikmati ilohiysi bilan misol keltirdi. Alloh taolo Qur'oni Karimda masalan chivinni, pashshani misol keltirdi. Nima uchun? Katta hikmati bor. Pashsha bashariyatni, biz sizni ko'zimizdagi eng kichkina maxluqot, lekin yaratilishi, shakli fil kabi. Pashshani shakl yaratilish tuzilishi fil kabi. Alloh taolo eng katta mavjudotni ham, eng kichik mavjudotni ham bil xil qilib qo'ydi. Pashshaga shunaqa xususiyat bor. Payg'ambar alayhissalotu vassalom go'yoki bu e'tiroz bilan chiqayotganlarga shuni aytyaptilar, tushuntiryaptilar. Shunaqa xususiyat bor pashshaga. Och holatda yashayveradi. Pashsha to'ysa o'ladi. Och holatda yashayveradi, yaxshi yashaydi. Hayot uchun kurashadi. Go'yoki Makka mushriklariga ham bu oyatga xilof zid bo'lgan Bani Isroilga ham Alloh taolo aytyapti. Ey Muhammad alayhissalotu vassalom, ular och qolishsa, tanglikda qolishsa, torlikda qolishsa Allohga yolvorishadi. Duo qilib Alloh taologa itoat qilib o'zlarini ojiz banda ekanliklarini e'tirof qilishadi va hammalari xudo deyishadi. To'yganlardan keyin, ustboshlari butun bo'lgandan keyin, hayoti turmushlari yaxshi bo'lgandan keyin kalla innal insana layatgo arrohu istagna. Odam boy bo'lgani sari tug'yonga ketishi ham shuncha ko'payadi. Go'yoki Alloh taolo ularga aytayaptiki, ey Muhammad alayhissalotu vassalom, Alloh hayo qilmaydi, Alloh tortinmaydi. Kim tortinadi? Uyaladigan odam tortinadi. Ishi ochilishdan qo'rqqan odam tortinadi. Alloh taoloning har bir ishi haq. Innalloha huval haqqul mubin.
Parvardigoru olam bunday narsalarni zarbul masal qilishdan tortinmaydi deb Alloh subhanahu va taolo aytadi. Ular mana shunday gumonlar bilan, mana shunday noto'g'ri e'tiqodlar bilan o'zlari adashishadi. Fa ammal lazina amanu fayalamuna annahu alhaq min rabbihim. Mu'min musulmon odamlar, biz siz Qur'oni Karimdan nima kelgan bo'lsa haq deb bilamiz, ilohiy kalom deb bilamiz, uni o'qiymiz, uni ko'zimizga surtamiz. Va ammal lazina kafaru nonkurlar, noinsoflar esa Allohni tanimaydiganlar esa fayaqulun maza aradallohu bihaza masala. Bu bilan Muhammadni Robbisi o'zi nima demoqchi degan istihzoli savolni qo'yishadi. Bu savol mohiyatini so'rash uchun emas. Bu savol mazmunni bilish uchun emas, sarkashlik savoli bu. Bu savol go'yoki kamsitish savoli bu. Alloh taolo undan keyin darhol yudillu bihi kasiron va yahdi bihi kasiro. Ko'pni Alloh adashtirib, xohlasa ko'pni hidoyatga o'zi boshqaradi. Asli Alloh subhanahu va taolo bandalarini zalolatga, kufrga ketishlariga rozi emas. Lekin va ma zalamahumulloh valakin kanu anfusahum yadlimun. Alloh ularga zulm qilgani yo'q, ular o'zlari o'zlariga jabr ustam qilishdi. Alloh taolo bandalarga biz sizga hidoyat yo'lini ham ko'rsatdi, zalolat yo'lini ham ko'rsatdi va bizlarga o'rtaga juz'i ixtiyor berdi. Juz'i ixtiyor berdi. Tanlashni bandani ixtiyoriga qo'ydi. Banda aqlini ishlatsa, tafakkur qilsa, taammul qilsa, banda yaxshilik tomon intilsa, gunohi kamaysa to'atga intiladi. Ammo gunohi ko'paygani sari isyoni ham oshadi. Kalla bal rona ala qulubihim ma kanu yaksibun deydi Alloh. Ularni qalblarini qilmishlarining shirkinligi o'rab oldi. Ya'ni qalblarini shaffofligini, tozaligini, qalblarining hidoyat va zalolatni ajrata bilish imkoniyatini, malakasini qilmishlarining shirkinligi o'rab oldi deb Alloh taolo marhamati ilohiy qiladi. Haq inkor qilib bo'linmas narsadir. Haq Alloh subhanahu va taolodandir. Bu oyatdan olinadigan foydalardan olimlar aytadilarki, banda hech narsani kamsitmasligi kerak. Xoh kichkina bo'lsin, xoh katta bo'lsin, hammasi Alloh taoloning xalqi. Kichkina narsaga ne hikmat yashirilganini banda hargiz bilmaydi. Xulosa chiqarishga shoshilmaslik. Hech birimiz bir narsani ko'rdikmi, bir narsani eshitdikmi, xulosa chiqarishlikka shoshilmasligimiz kerak deb olimlarimiz aytadilar. Qur'oni Karimda chivinning qissasi keldi, o'rgimchakning qissasi keldi, filning qissasi, sigirning qissasi va hokazo. Bularni ko'rib banda darhol inkor qilishligi, salbiy munosabat bildirishligi bandaning ishi emas, bandaning fe'li emas, banda hech vaqt xulosaga shoshilmasligi kerak ekanligini Alloh subhanahu va taolo marhamati ilohiy qilib aytadi. Bu oyati karimada Alloh taolo kalomini payg'ambar alayhi salotu vasallamga bildirib, uning tutgan o'rnini eslatadiki, Qur'onda kelgan har bir narsa haq ilohdan, Tangri Parvardigordan. Hech qanday shak shubha yo'q, la roiba fi. Unga hech qanday shak shubha yo'q deb Alloh bildiradi. Keyingi oyatda allazina yanquduna ahdallohi min ba'di misaqihi va yaqta'una ma amara Allohu bihi an yusal va yufsiduna fil ard ulaika humul khosirun. Yuqoridagi oyatda Alloh taolo noto'g'ri xulosa chiqarguvchilarni holatlarini aytib, hidoyat Allohdan ekanligini uqtirib, Alloh taolo buyurgan buyruqlariga amal qilmaganlarni holatlarini bu oyatga aytadi. Fosiqlar Alloh bilan qilgan ahdu paymonini buzadi. Uzot bog'lashga buyurgan rishtalarni uzadi. Odamlar orasida buzg'unchilik qiladi. Ular albatta ziyon ko'radi. Allazina, ya'ni ular shunday kishilariki, Alloh taoloni amriga, farmoniga, kalomiga shak bilan qarovchilar shunday kishilariki,
Alloh taolo bilan qilgan ahdu paymonlarini buzadilar. Allohga bergan va'dalarini ustidan chiqmaydilar. Bu e'tiqod masallarida. Ijtimoiy munosabatlarda esa Alloh taolo bog'lashga buyurgan rishtalarini uzadilar. Ammo boshqa umumbashariy ishlarda esa yer yuzida fasod, urush, buzg'unchilik ishlari bilan yuradilar. Ana o'shalar albatta ziyon ko'radilar deb Alloh marhamat qilyapti. Allohning kalomini inkor qiladigan odamlarning sifatlari mana shulardan iborat. Birinchisi noto'g'ri e'tiqod, nonko'rlik, noshukurlik. Alloh taolo butun bashariyatdan ahdu paymon oldi. Nimaga? Allohga iymon keltirishga. Alloh taolo bashariyatdan amru paymon oldi nimaga? Odamlarga yaxshilik qilishga. Bu oyati karimani olimlar aytadilar kim? Bizlardan oldin o'tgan ahli kitoblar haqlarida nozil bo'ldi. Bizlardan oldin o'tgan ahli kitoblarga Alloh kitob tushirib, payg'ambar tushirib, Tavrot va Injil berib, Zabur berib, Muso va Isolarni berib, ularga yuborib, ulardan ahdu paymon oldi. Olimlar aytadilarki, ular 10 ta narsaga kelishgandilar. Birinchisi ibadatullohi vahdahu, yakka parvardigorga ibodat qilish, tavhid. Ikkinchisi alla yushrika bihi shay'an, hech narsani unga shirk keltirmaslik. Uchinchisi yolg'on qasam ichmaslik. Yolg'onning o'zi yomon, lekin yolg'on qasam ichish undan battar. O'zi qasam bo'lsa, ya'ni yolg'ondan qasam ichish. Keyingisi ihtiromu yawmus sabt, shanba kunini hurmatini joyiga qo'yish. Ularga shanba kuni ibodat bilan mashg'ul bo'lishliklari, baliq ovlamasliklari shart qilingandi. Alloh ularga aytdi, ular bo'yinlarga oldilar. Keyingisi ota-onaga yaxshilik qilish. Bu ikkita. Ham otaga, ham onaga bir xilda yaxshilik qilish. Chunki ba'zi millatlar otaga yaxshilik qiladilar. Onani inson o'rinda ko'rmaydilar. Ba'zi millatlar esa, hammamiz bilamiz, onaga yaxshilik qiladilar, otani qadrini u darajaga ko'tarmaydilar. Keyingisi qotillik qilmaslik, nohaq odam o'ldirmaslik, nohaq qonga qo'lini urmaslik. Keyingisi ijtimoiy munosabatlarda zino qilmaslik, noshar'iy aloqalarga chek qo'yish. Keyingisi hasad qilmaslik, ya'ni birovga berilgan ilohiy ne'matni ko'rolmaslikdan tiyilishlik. Oxirgisi boshqalar haqlarida yolg'on guvoh bermaslik. Birovga guvoh berishlikka to'g'ri kelsa, yolg'on guvoh bermaslik. Alloh taolo Bani Isroildan mana shu 10 ta narsaga ahdu paymon oldi. 10 ta narsaga kelishdilar. Payg'ambar aytdilar Muso alayhissalom, ular aytdilar hammasiga rozimiz, demak kelishuv bo'ldi. Lekin ular bu bitimlarni barchasini buzdilar. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom aytadilar: "Ya ayyuhannas, wala tahasadu, wala tabaghadu, wala tadabaru." Ey odamlar, ey mu'min musulmonlar, sizlar ahdu vafoga turinglar. Bir-birlaringizga hasad qilmang, bir-biringizni yomon ko'rmang, bir-biringizga orqa o'girib ketmang. Payg'ambar alayhissalom buni tartib bilan aytayaptilar. Birinchi, insonning qalbiga birovga nisbatan hasad keladi, ko'rolmaslik keladi. Bu ko'rolmaslik rivojlantirilsa, g'azab otiga minadi. Hasadning yomonligini bilsa nima bo'ladi? Bu sekin-sekin o'chadi. Ammo hasad o'ti o'z ixtiyoriga qo'yilsa, bu g'azabga aylanadi. Ko'rolmaslik paydo bo'ladi. Uning oqibatida esa tadabaru, bir-birlariga orqalarini qilib ketishadi, bir-birlarini tan olishmaslikka keladi. Payg'ambar alayhissalotu vassalom mana shuni uqtirdilar. Keyingisi va yufsiduna fil ard, oyati karimada kelyaptiki, ular yer yuzida fasod bilan, buzg'unchilik bilan, navbakorlik bilan yuradilar. Mufassirlar aytadilar, eng katta fasod, eng katta buzg'unchilik, eng katta jirkanch ish e'tiqodning xatoligi, aqidaning buzuqligi, g'oyaning buzuqligi, yagona parvardigorga shirk keltirishlik, Allohni, payg'ambarini, uni dinini noto'g'ri anglash eng katta fasod deb olimlar aytgan ekanlar. Payg'ambar alayhissalotu vassalom ana bu oyatni o'qib, bu oyatni qolgan oyatlar sharh qiladi. Alloh taolo banil bashardan
uch yo'l bilan ahd va vafo oldi. Birinchisi umumbashariy ahdnoma. Hammamiz Parvardigor olam bilan ahdlashganmiz. Nimaga? Alastu bi robbikum deganda nima degan bashariyat? Qolu bala. Robbimizsan deganmiz. Alloh taolo Odam alayhi salatu va salomning bellaridan butun bashariyatni chiqarib Arafot vodiysiga yoyib, ularga til berib, tushunish iqtidorini berib, Alastu bi robbikum deganda butun bashariyat qolu bala deganlar. A'rof surasi 172-oyat. Va iz akhadha robbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum va ashhadahum ala anfusihim alastu bi robbikum qolu bala. Ruziki Alloh taolo Hazreti Odamni bellaridan zurriyotlarini chiqardi va ularni o'zlarini o'zlariga shohid qildi. Robbingiz menmi dedi. Biz nima dedik? Qolu bala. Biz balo dedik. Ya'ni bala degan arab tilida shunday. Sen Robbimizsan, xoliqimizsan, yaratgan Parvardigorimizsan deb tan oldik biz. Bu A'rof surasining 172-oyati Qur'oniy oyat bu. Kim buni eslaydi? Biron kishi eslaydimi? Qolu bala deganini. Bu al-misaq deyiladi. Qolu bala deganini birov eslaydimi? Hech kim eslamaydi. Demak bu bo'lmagan bir voqea ekanda. A'uzu billahi minash shaytonir rajim. Xo'p, keyingi savol. Onani qornida bo'lganimizda 9 oy bo'lganmiz. Onani qornidagi holatimizni, kunimizni o'tgan vaqtimizni eslaymizmi yo'qmi? Biron kishi eslaydimi onaning qorinda qanday bo'lganini? Tug'ilganmiz, dunyoga kelganmiz, chaqaloq bo'lganmiz, beshikda yotganmiz. Beshikda yotganingizni eslaysizmi? Yo'q. Demak, biz eslamagan narsa yo'q degan narsa emas. Biz eslamagan narsa, esimizda bo'lmagan narsa, xotiramizda bo'lmagan narsa yo'q degani emas. Ona qorinda bo'lganmiz, beshikda yotganmiz. Sut yeganmiz va hokazo. Misoq ham haq. Chunki bu ilohiy kalom bilan muhrlandi. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi va la min xalfihi tanzilun min hakimin hamid. Shunday kalom bilan muhrlandiki, botil yolg'on unga hargiz yo'lamaydi. Misoqda bizlardan ahdnoma olganimizni ahdnomaga sen Robbimiz deganini Alloh aytayapti. Demak bu haq. Allohning kalomi bizni sizni kalomimizdan taqqoslab bo'lmaydigan darajada haq. Misoq bo'lgan bu A'rof surasi 172-oyatga muhrlangan. Demak bu haq. Birinchi umumbashariy ahdu paymon shu. Demak birinchi umumbashariy ahdu paymon e'tiqodning haqligi. Alastu bi robbikum qalu bala. Robbingiz menmi? Robbimizsan deganmiz. Rob yaratguvchimizsan, xoliqimizsan, tarbiya qilguvchimizsan. Sen bizni tarbiyalaysan, murabbiyimizsan, sen tarbiyalovchi zot bizni qanday tarbiyalashni istasang, o'sha yo'lga yuramiz. Farzandimizni maktabga qo'ldan olib boramiz, boshlang'ich sinf o'qituvchisiga beramiz. Nima deymiz? Suyagi bizdan, go'shti sizdan. Ya'ni qanday tarbiyalasangiz buni mana shunday tarbiya qilib bering deymiz. O'qituvchiga har kun borib gapirmaymiz. Buni undoq qiling, bundoq qiling. Yo'q, o'zi biladi qanday tarbiyalashni. Robbimiz Alloh ala ya'lamu man xalaq va huwa latiful xabir. Sizlarni yaratgan zot foyda yu zararingiz nimada ekanligini bilmaydimi? Biladi. O'zi tarbiyalaydi, xohlagandek tarbiyalaydi. Faqat bizni bitta burchimiz bor. Tarbiya manhajiga, tarbiya dasturiga qanday kelgan bo'lsa, o'sha tarbiya dasturi bilan ishlash. Ilohiy tarbiya Qur'on, ilohiy tarbiya dasturi bilan ishlasak, tarbiyali bo'lamiz. Alloh aytdi, Robbul alamin, men sizlarni tarbiyalayman, ana kitobim, tarbiyalaninglar. Ana shu kitobga amal qilsak, payg'ambar alayhissalomning sunnatlariga amal qilsak, tarbiyali bo'lamiz. Birinchi misoq shu. Ikkinchi misoq payg'ambarlardan olingan ahdu paymon. Va iz akhadna minan nabiyina mithaqahum va minka va min nuh. Ey payg'ambar alayhi salatu vas salom, sizdan ahdu paymon oluvdik. Nuhdan ham ahdu paymon oluvdik.
barcha payg'ambarlardan ahdu paymon oluvdik. Alloh payg'ambarlar bilan alohida ahdu paymon qildi. Nimaga? Va ma alar rasuli illa al balagul mubin. Allohdan kelgan ta'limotni qavmga, millatga, ummatga, xalqqa yetkazishga. Payg'ambarlar mana shu vazifalarini, missiyalarini ado qildilar. Hazrati Payg'ambar alayhi salatu vasallam Arafotda umrlarining oxirida eng katta jamoat oldilarida yig'ilganida nima dedilar? Ala hal ballag' sizlarga men ilohiy risolatni yetkazdimmi? Qalu bala. Yetkazdingiz ey Rasululloh. Kamchilik bo'lgani yo'q, nuqson bo'lgani yo'q. Yetkazdingiz ey Rasululloh deganda Hazrati Rasululloh Allohumma shahad dedilar. Parvardigor ro'zi qiyomat bularni mening foydamga shohid qil deb aytdilar. Guvoh qil deb aytdilar. 3-chi ahdu paymon. 3-chi ahdu paymonni Alloh taolo olimlardan oldi. Qur'oni Karim orqali olimlardan, biladiganlardan, ilm sohiblaridan Alloh alohida ahdu paymon oldi. U ham bo'lsa va iz axadallohu misaqal ladina utul kitob latubayyinunahu linnasi va la taktumuna. Ali Imron surasi 187-chi oyat. Alloh taolo utul kitobdan kitob berilgan, ilm berilganlardan ahdu paymon oldi. Nima deb? Albatta Allohning kalomini bayon qilamiz, uning kalomidan hech narsani yashirmaymiz. Qur'onda nima yozilgan bo'lsa, qanday tafsir qilingan bo'lsa, mana shunda yetkazamiz, undan hech narsani yashirmaymiz deb Alloh taolo olimlardan alohida ahdu paymon oldi. Demak, ahdu paymonlar hammadan olingan. Umum bashardan olingan. Al-Misoq voqeasida payg'ambarlardan olingan va olimlardan olingan. Olimlar kimlar? Har birimiz olimmiz. La ilaha illalloh Muhammadur Rasulullohni bilamizmi? Demak, shuni olimimiz. Tahorat qilishni bilamizmi? Shuni olimimiz. Tayammum qilishni, namoz o'qishni, halol nima, harom nima ekanligini bilamizmi? Shuni olimimiz. Mutlaq olim Allohni o'zi va ba'zilar esa ba'zilardan ilmga fazilatliroq, ko'proq, kamroq bo'lishlari mumkin. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Payg'ambarlar hatto bir-birlaridan ilmda, saviyada, bir narsalarda ustun bo'lishliklari mumkin. Bizlar hammamiz olimmiz. Demak, bizlardan Alloh taolo ahdu paymon oldi. Nimalarga? O'sha aytilgan 10 narsaga. Agarchi bu oyatning sababi nuzuli muayyan bir qavm va shaxslarga bo'lsa ham, lekin uning ma'no madluli ruzi qiyomatgacha. Al-ibratu bi umumil lafz la bi xususus sabab. E'tibor lafzning umumiyligi, voqea hodisalarning umumiyligi bilan sababi nuzulning xoslanib qolishligi bilan emas deb mufassirlar aytadilar. O'sha 10 ahdnoma bizdan ham olingan. 10 ahdnomaning ichida shanba kuni bor. Bizlar uchun juma kuni. Demak, juma kunining hurmati biz siz uchun Alloh taolo tomonidan buyurilgan shartnoma. Va iza nudiya lis-solat min yawmil jum'a fas'u ila zikrillahi va zarul bay'. Juma kuni azon namozi juma aytilganda tijoratni qo'ying, Allohning ibodati tomon yuring deb Alloh marhamat qiladi. Biz buni qabul qildik, o'qidik, yodladik, bildik. Demak, bizlar bilan Alloh o'rtasida ahdnoma bo'ldi degani. Har bir bandani, har birimizni bilishimiz ahdnoma qildik degani. Endi unga amal qilishimiz kerak. Agar amal qilmasak, Alloh taolo azobiga giriftor qiladi. Ba'zi qavmlarni, maymunlarga, ba'zilarini, cho'chqalarga, ba'zilarini boshqa maxluqotlarga aylantiradi. Eng katta azobi esa oxirat azobiga Alloh taolo a'uzu billahi giriftor qiladi. Amal qilganlarga jannatin tajri min tahtiha al-anhor. Alloh taoloning fazl va marhamatining cheki yo'q. Bu oyatdan mana shunday masalalarni olimlar olgan ekanlar, bunga inshaalloh amal qilmoqligimiz, buni hammamiz bilmog'imiz darkor. Qanchalik insonni ijtimoiy, iqtisodiy, jismoniy imkoniyati kengaysa, shunchalik vazifa, mas'uliyat va burchi ham ko'payadi. Jumaga keladigan odam bilan jumaga kelmaydigan odam bir xil emas. Jumaga keladigan odam har jumaga kelib bir narsalarnidir o'rganadi, bir narsalarnidir yodlaydi. Demak, uni yetkazish kerak. Ahdu paymon bo'ldi bu. Biz jumaga amru ma'ruf qiladigan odamlar Allohning kalomida nima bo'lsa uni yetkazishimiz kerak.
Ahdu paymonimiz bo'yicha Allohga va'da berganmiz. La tubayyinunnahu lin-nasi va la taktumunahu deb. Ana endi eshitgan odamlar ham yetkazishi kerak. Qaysi bo'g'in agar suskashlik qilsa, ahdu paymonni buzsa, o'sha bo'g'in jazosini oladi. Alloh taolo o'zi panoh bersin. Alloh taolo barcha yomonlar va yomonliklarni kesib, ajratib tashlab, barcha yaxshilar va yaxshiliklarga bizlarni buyuradi. Va humul xosirun. Ana endi Alloh taoloni amriga ters ketganlar, o'shalar pushaymonga uchraydilar. Bihaysu istabdalun naqsa bil wafa wal qat'a bil wasl wal fasada bis salah wal iqoba bis savob. Ular qanday odamlar? Ular vafoni qo'ydilar u bevafolikni tanladilar. Ular mehr muhabbat rishtalarini bog'lashlikni o'rniga uni kestilar. Ular isloh tomon yurishlari kerak edi, lekin fasod tomon yurdilar. Ular savob olish uchun yaratilgan edilar, o'zlariga o'zlari gunoh oldilar. Hammamiz mana shu xulosalar bilan chiqmog'imiz darkor. Kayfa takfuruna billah va kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Baqara 28-oyat. Kayfa takfuruna billah. Alloh o'lik joningizga jon kiritib, so'ngra vafot ettirib, yana tiriltirib, huzuriga qaytarsa-yu, sizlar shunday zotga kufr keltirsangizlar deb Alloh marhamat qiladi. Alloh taolo bir oyatda, bir qatorda bashariyatning butun umrini, butun hayotini bir qatorda Alloh zikr qildi. Huvallazi xalaqakum. Alloh taolo sizlarni yaratdi, o'lik edingizlar. Ya'ni ko'rinishli o'lik edingizlar. Ota belidan ona qorniga o'tganimizda ko'ruvchi odamlar bizlarni o'lik deb o'ylardi. Nima uchun? Tirik deb biz ko'rgan, tasavvur qilgan, harakati bo'lgan narsalarga o'xshamaydi. Bizni aqlimiz, idrokimiz bo'yicha tirik zot qanday zot? Qimirlaydigan, nafas oladigan, uni tiriklikka bir alomat bo'lgan zot tirik zot. Ammo o'lik esa qimirlamaydigan joyga yotgan. Alloh taolo aytadi: "O'lik deb edingizlar. Ota belidan ona qorniga o'tganda o'lik deb edingizlar. Alloh sizlarga jon berdi. Hayot berdi. Alloh taolo sizlarni odam suratiga kiritdi. Surati ahsanul xalqni sizlarga soldi. Dunyoga keltirdi, yashattirdi, rizq berdi. Jasadlaringiz va atroflaringizda sizlarga anvo'i ne'matlarni berdi. Summa yumitukum. So'ngra yana o'ldirdi. Summa yuhyikum. Yana ro'zi qiyomat sizlarni o'sha zot tiriltiradi. Qanday o'sha zotga kufr keltirib, nonko'rlik qilasizlar, noshukurlik qilasizlar. Vaholanki barcha bosqichlar uni qo'lida-ku. Bu zikr qilingan 3 ta bosqichga biror bir mahluqotni daxli yo'q. Ona qorniga tushib bizlarga hayot bag'ishlanayotgan paytda biror bir zotni daxli yo'q. Bo'lmasa hamma urug'lardan farzand tug'ilishi kerak edi. Qancha odamlar bor umidi farzanda yurgan. Dunyoga kelish soatimizni ham biz bilmaymiz. Vafot etish soatimiz undan battar. Hech kim bilmaydi. Qayta tirilishimizni ham bilmaymiz. Qayta tirilishni bilmaymiz deyilgan uzr bilmaydi. Chunki biz undan oldingi bosqichlarni ham bilmaymiz. Ana shunday zotga ishlaringizni asl lijomi uning qo'liga bo'lgan zotga qanday kufr keltirasizlar? Aslida sizlar uning marhamati bilan, lutfi bilan yuribsizlar. Uning ehsoni bilan yuribsizlar. U sizlarga jon, rizq, nasiba, imkoniyat berib tuki yuribsizlar. Alloh taolo bizlarni bu dunyoga tor bir yo'ldan keltirdi. Aql unga sig'maydi. Aql idrok qila olmaydi. Agar Allohning lutfi marhamati bo'lmaganda o'lim bilan tugallanishi kerak edi u hodisa. Lekin Alloh taolo o'zi xohlaganini qiladi. Wa huwa ala kulli shay'in qodir. Shunday zotga sizlar qanday kufr keltirasizlar deb Alloh taolo marhamat qiladi. Bu sig'a kayfa takfurun nihoyatda ajablanish sig'asi va o'ta ahmoqona xulosa chiqarishni sig'asi bu. Ya'ni kayfa takfurun qanday kufr keltirasizlar deyilgan sig'a Alloh tomonidan kofirlarga, noshukurlarga aytilyaptiki, ajabo qanday kufr keltirasizlar?
acaba qanday ahmoqona xulosa chiqarasizlar deb Alloh taolo ularga aytayapti. Huvallazi xalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma istawa ila as-sama' fasawwahunna sab'a samawat wa huwa bikulli shay'in alim. Baqara surasi 29-oyat. Biz uchun avval Alloh taolo yer yuzidagi bor narsani biz uchun yaratdi. Yer yuzidagi, yer usti va ostidagi barcha ne'matlarni Alloh biz uchun yaratdi. O ne'matlarni boshqa mavjudot va mahluqotlar vaqtincha foydalanadilar va Alloh taolo ularga qanday buyurgan bo'lsa shunday foydalanadilar. Odamiy zot kabi ulardan ko'p o'zi xohlaganday istifoda oladigan mahluq yo'q boshqa. So'ngra osmonga yuzlanib 7 qavat osmonni tuzatdi. U zot har qanday ishning uddasidan chiqadi deb Alloh marhamat qiladi. Alloh taolo odamiy zotni yaratgandan keyin u o'zini ko'ra olmaydigan holatga tushib qolganidan keyin Alloh taolo bizlarni atrofga qarashlikka buyurdi. Ba'zida odamiy zot o'zini ko'ra olmaydi. Ba'zida ko'zimiz ko'r bo'ladi. Aqlimiz pardaga o'raladi. O'zimiz o'zimizni ko'ra olmaymiz. Va fi anfusikum afala tubsirun degan oyatni ko'ra olmaymiz. O'zimiz o'zimizga nazar sora olmaymiz. Odamiy zotga shunaqa xususiyat borki, faqat atrofga qarab yuradi, atrofga baho berib yuradi, o'ziga hech baho bermaydi. Alloh taolo aytayapti: "Ey odamiy zot, atrofga qaramoqchi bo'lsang, kattaroq narsalarga qara, kengroq narsalarga qara. Yerga qara, yerdagi barcha narsalarni sen uchun yaratdim. Xohlaganidan istifoda qilyapsan." So'ngra Alloh taolo osmonga amri bilan yuzlandi. Osmondagi anvo ne'matlarni biz sizga Alloh taolo qo'ydi. Va hamma narsaga qodir zot ekanligini Alloh subhanahu va taolo bizlarga uqtiryapti. Bu oyatdan odamiy zot o'ziga qarashligini, o'zimizga qarashligimizni, yer osmonga qaramog'imizni bu qarashlik uchun nazari soqib o'tkir zihin bo'lishligi shart ekanligini Alloh subhanahu va taolo bizlarga buyurgan edi. O'tgan ajdodlarimiz mana shunday zamin u zamonga, falak u osmonga qaragandilar, haqni topdilar. Haqqa edilar. Alloh taoloning roziligini ham topdilar, xalqlarini ham roziligini topdilar. Qanchalik nazarimiz qisqa bo'lsa, aqlimiz pardaga o'ralgan bo'lsa, shuncha hidoyatdan mahrum bo'lamiz. O'zimizni ham anglay olmaymiz, o'zligimizni ham anglay olmaymiz. Alloh subhanahu va taolo hammamizni o'zimizni anglaydigan, o'zligimizni biladigan inshaalloh Allohning fazl va marhamatini ko'rib, anglab, unga ibodat qilmoqimizni nasibi muyassar aylasin.